Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar, mening shirintoy bolajonlarim, hammangiz sog'-salomatmisiz? Barakalla bolajonlar, bugungi faoliyatimga tayyormisiz? Barakalla bolajonlar, faoliyatimizni boshlamasdan oldin esimizga hafta kunlarini, fasllarni tushirib olamiz, xo'pmi bolajonlar? Haftada nechta kun bor ekan? 7 ta, barakalla, juda ham to'g'ri aytdingiz. Qani uni sanab olamiz? Dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba, yakshanba. Juda ham to'g'ri aytdingiz, bolajonlar. Barakalla, bolajonlar. Bugun nechanchi kun? 3-chi kun. Juda ham to'g'ri aytdingizlar. 3-chi kunni nima deymiz? Chorshanba. Juda ham to'g'ri aytdingiz, bolajonlar. Endi fasllarni esimizga tushirib olamiz. Nechta fasl bor ekan? 4 ta. Juda ham to'g'ri. 4 ta. Qani bahor, yoz, kuz, qish. Hozir qaysi fasl? Bahor fasli. Barakalla, bolajonlar. Endi faoliyatimizga tayyormisiz? Esa boshlayman bu faoliyatni. Bugun faoliyat nomi matematika. Mavzumiz esa qiziqarli shakllar. Shakllarni hozir esingizga tushirib olaman. Mana bu qaysi shakl ekan? Uchburchak. Juda ham to'g'ri aytdingizlar, bolajon. Uchburchak shakl. Har bir shaklimni ko'rsatayotgan vaqtda diqqat bilan quloq solinglar, bolajonlar. Xo'pmi? Mana bu qaysi shakl ekan? Rom shakl, rom. Juda ham to'g'ri aytdingizlar, bolajonlar. Barakalla. Mana bu qaysi shakl ekan? Doira shakl ekan. Juda ham to'g'ri aytdingizlar, bolajonlar. Barakalla. Mana bu qaysi shakl ekan? Kvadrat. Kvadrat. Juda ham to'g'ri aytdingiz, bolajonlar. Mana bu qaysi shakl ekan? To'g'ri to'rtburchak shakli. Barakalla, bolajonlar. To'g'ri to'rtburchak. Juda ham to'g'ri aytdingizlar. Mana bu qaysi shakl ekan? Oval shakli. Oval. Ko'rib oldingizlar, bolajonlar. Barakalla, bolajonlar. Mana bu qaysi shakl ekan? Ko'p burchak. Nima uchun uni ko'p burchak deb? Chunki mana bu yerda burchaklari ko'p. Tushunib oldingizlar, bolajonlar? Barakalla, bolajonlar. Men kim meni faoliyatimda yaxshi qatnashsa, mana bunday rag'batlar berib boraman. Ko'rdingizlarmi, bolajonlar? Barakalla, bolajonlar. Endi men sizlarga shakllarda mana bunday narsalar tayyorlab qo'yibman, shuni sizlarga tushuntirib boraman. Buni bilyapsizlarmi, qaysi shakllar ekan bilyapsizlarmi, bolajonlar? Mana bu qaysi shakl ekan? Mana bu. Mana bu. Oval shakl. Juda ham to'g'ri aytdingizlar, bolajonlar. Barakalla, bolajonlar. Mana bu qaysi shakl ekan? Doira shakl ekan. Juda ham to'g'ri. Mana bu qaysi shakl ekan? Uchburchak. Juda ham to'g'ri aytdingizlar. Bu nimaga o'xshayapti? Jo'jachaga. Juda ham to'g'ri aytdingiz. Jo'jacha bu. Endi mana yana bittasi bor. Bu nimaga o'xshayapti? Juda ham yaxshi ko'rasizlar, bu hasharotlarga kiradi bu. Kapalak. Juda ham to'g'ri aytdingizlar. Kapalak rasman. Bunda shakllar joylashgan. Mana bu qaysi shakl ekan? Doira shakl ekan. Juda ham to'g'ri aytdingizlar. Mana buchi?
ava shakli ava juda ham to'g'ri aytdingizlar bolajonlar. Diqqat bilan ko'rib olinglar. Mana bu ko'rdingizlar mana bu nimaga o'xshayapti? Yuk mashinasiga o'xshayapti, bolajonlar. Yuk mashinasida nimalar joylashgan, qaysi shakllar joylashgan bolajonlar? Diqqat bilan quloq solinglar. Mana bu qaysi shakl edi? Bolajonlar, qaysi shakl edi? Kvadrat shakl ekan, bolajonlar. Juda ham to'g'ri aytdingizlar. Mana bu nimaga o'xshayapti? Doiraga, doiraning yarim doirasi bu. Juda ham to'g'ri aytdingiz. Mana bu qaysi shakl edi? To'rt burchak. Juda ham to'g'ri aytdingiz. To'rt burchak shakl ekan. Mana bularni bilasizmi? Avval shakl juda ham to'g'ri aytdingiz. Esingizga tushyapti, bolajonlar. Mana ko'ryapsizlar, bolajonlar. Men buni sizlarga tayyorlab qo'ygan edim. Yopishtirib shakllarga mos. Endi buni diqqat bilan quloq solinglar. Menga buni shakllarga mos. Shakllar joylashgan hamman edi rasmda. Shuni menga yuborasizlar onlayn tarzda. Xo'pmi bolajonlar? Bugun ko'raman, kutaman mashg'ulotlaringizni. Mana diqqat bilan ko'ringlar bolajonlar. Mana ko'ringlar. Yasalishlarni ham e'tibor beraman bolajonlar. Qayerda qaysi shakl joylashganini ham e'tiborga olaman. Mana ko'ringlar bolajonlar. Ko'ryapsizlarmi? Tarakalla bolajonlar. Endi men sizlardan shularni talab qilaman bugun. Holatlarni kutib qolaman. Hammangiz ko'chaga chiqmay, uyda qoling, xo'pmi bolajonlar? Xayr.